Zo'rdan zo'r shu yerda kelasizlar, kelaverasizlar. Like, подписка yemisizlar. Necha pulda hozir? 8,5, 8. Bemalol murojaat qilasizlar. Necha nomering? 93 506 77 07. Mana shu nomerga murojaat qilinglar bemalol. Mana bular necha puldan? Qaraysan? Mana, zo'r ekan. Necha puldan? Kel, nomeringni aytib ket. Nomeringni aytib ket. 99lik 867 0442. Mana shu nomerga murojaat qilasizlar bemalol. Echkilik kelibdi mana. Soluvlarning zo'rlari bor ekan. hali. Necha pul bo'ldi bu? 10 million 300 ming. Nechtasi? 3ta. Qani bundoq qiling. Baraka bilan ketmasa Mana sizlar shu olsin. 10 million 300 Yo'ldan ming chiqib bo'libdi. beriladi. Mana baraka bo'lyapti. Yo'ldan chiqib beriladi. Necha pul ekan? 2,5dan ekan, obunachilar. Bo'ldi bular. 91 bo'ldi. Ikkalasimi? 9 million 100 bo'libdi obunachilar, mana shu ikkalasi. Like, подписка, repost qilishaymisizlar. Sizlar uchun harakatda biza. Hasan aka necha puldan bular? Necha puldan? Mana bunisichi? 5,5ga 3,5dan ekan. Bu necha pul bo'ldi ular? Qirq to'rt yarim bo'ldi. Xo'p. Xo'p, Tarozi tortishdimi? Necha puldan? Ha, biroz 72 kilo chiqdi o'shanga. To'dalashyapti. To'rt yarim bo'lsa olgan edilar. Ha. 50 ming so'rayotgan ekanlar. 50 ming so'm so'rayapman. 50 ming so'm so'rayapman. Barakasini so'rang. Bor baraka deng. Rozichilikka. Qo'yimiz. 4 million 450 ming bo'ldi mana. 4 million 450 ming bo'ldi. Endi qaytamiz. Bitta qo'ying. Qaysi biri bo'lyapti? Narxi bo'lib soting. Bittami? Sotdigan yaxshi. Necha qildi? Sotib o'tirmang keyin. Shuning uchun aka endi borda endi o'zingizda qoladi. Borib soting. Xudo xohlasa mayli. Mayli aka. Juda qo'chqor bor uyda, bering. Juvon aka yo'q, uyg'un kerak. So'rayapti. Yaxshi zo'r qilibsizlar. Bundan yoq baland. Bundan yoq. Bering bo'ldi. 600 bo'ldi obunachilar mana. 4 million 600. Kelasizlar kelaverasizlar. 11 million bo'libdi obunachilar mana. 11 million to'rttasi. Boqishga oldingmi? Million 200 dan ekan bular. 5-10 kunlik qo'zilar. To'g'rimi? Bir oylik ekan. Necha pul ekan? 6,5 usta. Va bilmam. Oling. Men qo'shqor bo'lsam bilan katta tursin, oling. Senga berib yuboraman. Oling. Berdim. 6,5 dedim, nima aytdim, oling. 21dan bo'lyapti. Olib keting, eng arzon mana shu. Necha puldan qo'ydi bozor? 2 million 6 qilyapti. Bittasi qimmat sotib yubordik. Undagan yo'qmiz-ku. Nimalarni ko'ringan hozir. Bo'lib bo'ldi. Hammasini qo'l bo'shatib savdo qilishyapti. Video tayyor. Aka uryapti, una qarang. Yosh, yosh. Chiqar endi. Hasan jinni shu bo'ladi. Jinnilik o'radi Hasan aka.